Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat hamrohligini tilagan holda bugungi videorolikimizni boshlaymiz. Maftunkor aktrisa Sitora Farmonovaning ko'zlari boshqalarnikidan tubdan farq qiladi. Ya'ni o'zgacha chiroyli. Aktrisa buning sirini ochdi. Kechagina sevimli telekanalida efirga uzatilgan xayrli oqshom ko'rsatuvida shu vaqtgacha hech qaysi intervyusida aytmagan sirini ommaga oshkor qildi. Ko'rsatuvning mazmuni jayron ko'zli kiyiklar haqida edi. Aktrisa ham kiyiklarning yashash tarzini, ularni kuzatish maqsadida ko'p marotaba chet elga borganini so'zladi. Shuningdek, Sitora Farmonova ko'zlarining rangi ertalab boshqacha tusga kirsa, keyinroq esa yana o'zga rangga kirishini aytib o'tdi. Juda qiziq. Aktrisa bejiz kiyiklarning hayoti bilan qiziqmas ekan. Onalari aktrisaga homiladorlik vaqtida kiyik go'shti tanovul qilganlarini aytdi. Mutaxassislar kiyiklar foydali o'simliklar bilan oziqlangani uchun inson organizmi uchun kerakli bo'lgan elementlar bilan boyitar ekan. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Agar siz kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.